Rossiya parlamenti Kremlning Sharqiy Ukrainadagi isyonkor respublikalarga qo'shin yuborish so'rovini ma'qulladi. Ovoz berish natijasi hech kimni ajablantirgani yo'q. Bu qarorga qarshi chiqqan bo'lmadi. Hamma ish Vladimir Putin rejasidagidek davom etmoqda. Lekin bu gal e'lon shartdek yangradi. Eng yaxshi yechim Kiyev rasmiylarining NATOga qo'shilish istagidan voz kechishlari va betaraf hududlarni tan olishlari bo'ladi. Biroq sherik atalmishlar Ukrainani qurol-yaroqqa to'ldirsalar yechim imkonsiz bo'ladi. Eng muhim narsa Ukrainaning qurolsizlantirilishidir. Pastda Rossiya tashqi ishlar vazirligida biz murosa istagining kamligini, G'arbning Moskvaga qarshi so'nggi jazo choralari ularning jig'iga tegayotganini sezdik. Поэтому мы считаем эти санкции нелегитимны. Это, во-первых. Жазо чоралары ноқонуний. Бизни тийиб туриш учун ғарбнинг ягона воситаси. Жазо чорасы экенини англаб етганимизга анча бўлди. Сдерживая наше развитие. Бирок Россияни халқаро оброси тобора пасайиб бораётгани, мамлакатингизни босқинчи деб кўраётганлари ташвишлантирмайдими? Ну это же репутация. Бу сиз bizni yomonotlik qilayotgansiz. Bu o'zingizning amallaringiz uchun emasmi? Bunday obro'ni siz o'ylab topyapsiz. Lekin G'arbning obro'si allaqachon qonga botgan. Bu Moskvaning dunyoga qanday qarashi yaqqol misolidir. Rossiya rasmiylari G'arb tanqidlariga parvo qilmoqchi emaslar. Ular sanksiyalar bizni tashvishlantirmaydi deyishadi. Ammo Ukraina inqirozi tufayli Rossiyaning xalqaro ihotalanishi kuchayadigan ko'rinadi. Aftidan Moskva oqibatlarini qabul qilishga tayyor. Rossiya odamlarichi geosiyosiy taranglik mojaro qo'rquviga qo'rquv qo'shayapti. Ularning hammasi nazoratdan chiqib ketmasa bo'lgani, deydi Pavel. Albatta xavotirdaman, deydi Alla. O'g'illarimiz, erlarimizning urushga borishlarini xohlamaymiz, deydi u. Oddiy rossiyaliklar o'zlarining rahbarlari to'g'ri qaror qabul qilishlariga umid qiladilar.